Xullas, Nargiz opa, sochni nima qilamiz? Xullas, meni nari kameramga ham qarab qo'y. Sochingizni yana контуринг qilmoqchiman. Контуринг qilib turib, chiroyli qilib, rangini o'zgartirib и bo'yab beraman, kesib beraman. Bo'ladimi? Qanaqa rang qilishimizni O'zi aytmaymiz, ha? Chiroyli qizsiz, любой narsa yarashadi. Mayli. Yuzi shakli juda ham chiroyli. Rahmat, Nargiz opa. Terisi rangi ham modellardagidan. O, загарный. Hozir yana ham go'zallashdi. Demak, keyingi istoriyada yangi ko'rinishni ko'rasizlar, xudo xohlasa. Inshaalloh. Inshaalloh, xudo xohlasa. Tayyormisizlar? Kutganmidinglar? Mana men, mana sochim, mana Nargiz opam. Qaranglar, вообще boru nima qilib tashladingiz, Nargiz opa, to'g'risini? Ximiya, biologiya, matematika qildim. Ishqim, Fizika qildim. Zoologiya qilmadingiz, shunisiga shukur, lekin rostdan ham zo'r. Qaranglar, qaranglar, mana bu go'zallikni. Dahshat, dahshat, просто супер. Zo'r, ishoning, вообще zo'r chiqdi, lekin manga yoqdi, ishoning deyishdi. Qara, zo'r, manga rosa yoqdi, qo'lingiz dard ko'rmasin. Xullas, колорист tanlashda adashmanglar, manga tez yozsanglar yoki bo'lmasa man Nargiz opam отметка qilaman, shunday o'tib olib, shunday kelaverasizlar. Men o'sha men. Zo'r, rostdan ham qoyil qoldim, lekin bunaqa sariqligida. Tortib ko'ring, sochingiz kuyganmi? Yo'q, e, kuymagan. Man bunaqa ham qilib ko'rdim ataylab, kuyganmi yo'qmi desam, kuymagan, yo'q, shukur, zo'r. Bechora. Rostdan. Shaynaga qarang. Qaranglar, rostdan ham turishimni qaranglar, bunaqa sariq bo'lmagan, lekin manga yoqadi shunaqa sariq, bilmasam, shunday yursam. Shunday qoldiramizmi, nima deysizlar? Ha, shunday qoldiramizmi, hayronman lekin.